Ma бля! Ma бля! Bobur Abdulazizov, Andijon! Haqiqiy shersiz, akam, haqiqiy bo'risiz, братан. Bekordan bekorga sizni gorilla deyishmi ekan. Jangingizni ko'rdim, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Rahmingiz ham kelmaydi. Bechoraga shu kallasidan ushlab olib, shunaqa bir tizza bilan beryapti. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Omad, Andijon, omad, O'zbekiston. Haqiqiy бой ni, Bobur akani бой ini ko'rdim. Odilxon bilan Kamilni бой i qoldi. Xudo xohlasa, uchinchi o'g'lim ham yutsa, judayam bir maza qilgan bo'lardim. Bobur aka, Andijon, joningiz omon bo'lsin, мужик siz, siz bu oktagondan tark etmang perchatkalarni taylab. Siz davom eting, biz sizni поддержка qilamiz. Inshaalloh yorasiz. UFCgacha to'xtamang, jon aka. Siz chiqasiz, men ishonaman. Omad, O'zbekiston!